yo'llar azal azaldan uzoq yaqin hududlar va davlatlarni tutashtirib odamlarning og'irini yengil manzilni yaqin qilib kelgan biroq keyingi paytlarda uzoq vaqt ta'mirlanmasada abgor holatga kelib qolgan yo'llar odamlarning haqli e'tirozlari sabab bo'layotgani ham bor gap bu haqda respublikamizning turli hududlaridan muxbirlarimiz tayyorlagan lavhalarni muntazam efirga berib bormoqdamiz biroq bu bilan mamlakatimizda yo'l qurilishi mutlaqo oqsa bormoqda degan fikrdan yiroqmiz albatta negaki turli hududlarda yo'llarning ta'mirlanayotgani yangi yo'llar ochilayotganiga guvoh bo'lyapmiz yangi xalq avtomobil yo'li foydalanishga topshirildi hozirgina lavhamiz shu haqida buxoro shahrida aholi sonining ortishi bilan bir vaqtning o'zida avtomobillar ham kun sayin ko'payib bormoqda statistik ma'lumotlarga qaraganda bugungi kunda buxoro shahri hududida ellik mingga yaqin avtomobil harakatlanadi bir kunda o'n besh yigirma ming avtomobil buxoro shahriga kirib chiqishi qayd etilgan ayrim avtomobil yo'llari o'z yuklamasini ortig'i bilan bajaryapti viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi shahardagi tirbandliklarning hosil bo'lishiga imkon beruvchi sabab va shart sharoitlarni tizimli ravishda tahlil qilib yo'l transporth va yo'llar bandligini oldini olish borasida bir qator amaliy ishlarni bajarmoqda bularga qo'shimcha ravishda shahar atrofida aylanma yo'llar ishga tushirilmoqda yangi yilning ilk kunlarida xalqaro va viloyatlararo qatnovchi transport vositalarining o'tkazuvchanlik qobiliyatini yaxshilash maqsadida yangidan qayta qurilgan a uch yuz sakson b buxoro xalqa avtomobil yo'li to'liq foydalanishga topshirildi transport vositalari agar shahar bo'ylab harakatlanganlar taqdirda demak shahar ichida jami o'ttiz ikkita piyodalar o'tish joyi mavjudligi va bundan tashqari demak to'qqizta svetofor qurilmalari va yettita chorraha mavjudligini hisobiga transport vositalarining harakati demak vaqt intervali qirq besh daqiqa olishni mana bu yangi tashkil etilgan auch sakson b avtomobilda esa o'n besh daqiqada ya'ni o'z manzillariga beto'xtov yetib olishlari mumkinligi bu laboratoriya tekshiruvlari natijasi aniqlandi mazkur avtomobil yo'lining ishga tushirilishi haydovchilarning vaqtini tejash barobarida yuk avtomashinalarning shahar hududiga kirmasdan aylanma harakatda o'tib ketishi va shahar yo'llarida tirbandliklarning oldini olishga xizmat qilmoqda bu kun salola doyqulova davlatbek kamalov buxoro